Gapimni eshit Ivan, bir nafas, tilagingni aytsang bas. Xohlasang $42 sovg'a qilaman. Balki senga mashina yo koshona kerakdir. Go'zallikda tengi yo'q bir jonona kerakdir. Tilagingni ayt Ivan, bajaraman barisin. Xohlasang yuboraman oldinga suv pariysin. Ivan shoshilib o'ylanib qoldi shu vaqtda, oltin baliq tutdi, bu ham bo'lsa bir baxtdi. Rus yigiti o'zini qo'lga olib bir pasda yagona tilagini baliqqa aytdi asta. Birgina tilagim bor, shuni bajarsang bo'ldi. Rossiya o'lgasiga o'zbeklar rasha to'ldi. Ketinglar desak ular hech quloq solmayapti. Ularning dastidan bizga ish qolmayapti. Shunday qilki o'zbeklar ketsinlar o'z yurtiga, borib qarasin ular paxta ipak qurtiga. Ivanjon, tilaging dilimni qildi xira. O'zbeklarni Rossiyadan chiqarishda iloji yo'q sira. Chunki qancha suvda suzib yugurganman, yelganman. Rossiyaga o'zim ham Surxondaryodan kelganman.